assalomu alaykum aziz do'stlar mana bugun ramazon oyida yana sizlar bilan ko'rishib turganimdan bahoyat xursandman mana ramazon oyida albatta hammaga duolar bilan ibodatlar bilan hammani xonadoniga yaxshilik bo'lsin hamma insonlarni dardlari ortda qolsin va bugun sizdan kelgan shu ramazonga aloqador bo'lgan savollarga javob bermoqchimiz birinchi bo'lib spirtli ichimliklar va tamaki mahsulotlari bolani nogiron tug'ilishiga sabab bo'lishi mumkinmi deyilgan ergashev dilmurod saatovich tibbiyot fanlari doktori androlog reproduktolog o'zbekiston reproduktiv tibbiyot assotsiatsiyasi raisi reproduktiv tibbiyot va genetika instituti direktori bu judayam uh, yaxshi savol birinchi bo'lib i shayton deydi ya'ni ichkilikni o'sha shaytonni amallaridandir deyilganidan man kelib chiqib aytmoqchimanki hech qachon harom narsalardan yaxshi narsa bo'lmaydi halol narsa bo'lmaydi ichkilik o'sha spirtli ichimlik bo'ladimi yoki tamaki mahsulotlari bo'ladimi biza mana tamakini ham man juda ko'p tushuntirib beraman agar badanga sog'liqqa ziyon keltiradigan narsa bo'lsa odamga bu o'zi foyda bo'lmaydi bu harom bo'ladi nima keragi bor o'zini zaharlab bizaga o'sha ichkilik to'g'risida uzi, ketganda bu narsa to'g'risida o'zi o'zimizga xulosa chiqarib olishimiz kerak endi ilmiy ishlar dunyoda juda ko'p ilmiy ishlar qilgan man o'zim ham bundan yigirma besh yil oldin o'sha tamaki mahsulotlari va spirtli ichimliklarni erkaklarni o'sha urug'iga ta'sirini o'rganib chiqqanman etalon deydi o'sha etalon uh, spirtni o'sha asli holati o'sha nimaga hamma narsa etalon etalon qo'shiladi etalon bilan o'sha nima kelib chiqadi deydigan bo'lsa surunkali toksikant ya'ni zaharlovchi modda bo'lib i 2000 mingdan oshuq o'shanda material ko'rganmiz man butun dunyoda o'n yil oxirida shu sohada ichkilik bilan tamaki mahsulotlarini ta'sirini ko'rib chiqqan adabiyotlarni ham ko'rib chiqqanmiz va xulosamiz o'sha so, ilmiy ishimizda katta xulosa qilinganki ichimlik ikki xil ta'sir qilar ekan bittasi osha so, bugun ichgan kuning o'sha so, o'tkir zaharlanish holati bo'lib va ozgina ozginadan unda munda ichib yuradigan odamlarda surunkali zaharlanish holatiga olib kelar ekan urug'larni birinchi bo'lib uni genetik formulasini buzilib ketishiga o'zini spermatozoidlarni masalan strukturasi bor harakatchanligi bor boshqalari borki ya'ni spirtli ichimlik buni hamma tomoniga ham tashqi tuzilishiga ham harakatchanligiga ham ham buni farzandiga beradigan o'sha gen materialga ham yomon ta'sir qilar ekan va uni buzib yuborarkan o'sha ichkilik ichgandan keyin o'tkir zaharlanish paytida agar homila bo'lib qoladigan bo'lsa bolani nogiron tug'ilishi yoki bo'lmasa umuman homila bo'lmasligi mumkin yoki o'sha surunkali holat bo'ladigan bo'lsa ham xuddi shunaqa xo'p nima bo'ladi bu yerda biza erkin e, radikallar deb aytamiz spirtli ichimliklar malonova aldegid deyiladi o'sha e, malonova aldegidni ko'paytirib yuboradi urug'ni plazmasida shu malonova aldegid keyin buni ishdan chiqaradi alkogoldegan narsa bor undan keyin patofiziologlar bilishadi o'sha e, monioksidantni sistema deymiz e, monooksidantni sistema jigarni o'sha hamma bo'layotgan e, organizmdagi aksidantlarni yo'q qildirib turishi kerak lekin o'sha spirtli ichimlikda o'sha narsa наит tuxumni o'zida etalon окисляющий sistema paydo bo'ldirib u yana e, battar urug'larni yomon bo'lishiga olib kelar ekan demak ichimlik içimli ichimlik ichganda bir marta ichsangiz ham yoki surunkali ichib yurganingizda ham uni ta'siri bo'lar ekan o'sha ta'sirida homila bo'lib qoladigan bo'lsa o'sha homila majruh tug'ilishi ko o'sha shunaqa holatdan bo'lib chiqadi bolalarimizni ko'pincha shu aqlan zaif autizm har xil holatlar bilan tug'iladi bolalar boshqa qiladi ota onaga endi aytilmaydi boshqa qilmaydi bu o'sha og'ir o'tgan taksikozda bo'lishi mumkin yoki o'sha ichkiliklardan ko'proq bo'lishi mumkin erkak kishi bunda ko'proq aybdor bo'ladi o'ylaymanki savolingizga aniq javob oldingiz endi tamaki mahsulotlari butun har doim chakib yurgani uchun u surunkali o'shayerda shunaqa o'zgarishlar qiladi shuning uchun tamaki mahsulotlarini Uh, birinchi bo'lib miyaga ikkinchi bo'lib tuxumga ta'siri butun uh, dunyoda ishlarda ko'rsatib berilgan shuning uchun unga chuqur to'xtab o'tirmadik o'ylaymanki savollarga javob oldingiz yana uh, ekranda ko'rishguncha xayr salomat bo'linglar